bola qarochi mana numeradimitti svarshik bola bor ekan. Libuinki, libuinki deydigan bola. Libuinki, libuinki svarka bilan libuinda bolani oldiga keldim hozir men. Qatta o'zi ham topdim-da hozir. Mana bu tanish bilishligi telefon qildim, qarochi topdim. Qisqa vaqtda topdim. O'shanga men keldim hozir. Hozir supros qilamiz. Hozir shunaqa ketdi. Men gapimga javob berganim uchun qo'ndim, aka, bu narsa. Men numeradinligim uchun aytdim. Numeradim o'zingizga javob bera olasiz. Javob beraman, aka. Javob beraman. Shunchalik zo'rmi? Zo'rman, aka. Zo'rman. Bo'ldi, aka. To'xta.